بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. هر دائم دك اللهمزگه حمد و سنالر بسن. منشونه بزه مبارک کنلر گه کزرگنگه. الحمد لله. و سیبم لپیغمبرمز محمد صلى الله عليه وسلم که صلواتلر بسن. صلى الله عليه وسلم. حرمتلی مسلمانلر، اکالارم، اوکالارم، اوپالارم و سنگلارم و اتاخونلارم و اوناخونلارم. الله سلدن راضی بسن الحمدلله. ربمزگه حمد سنالر بسن بزی منشونی مبارک کنلر گید کزرده و الحمدلله قدر کچلر کرب کلده الحمدلله. انا اینده مسلمانلر پیغمبرمز محمد صلی الله علیه و سلم قنده کتکنلر قدر کچسنه و صحابلر و نمه قیگنلر شو قدر کچلر کلسلرگه شنه برای تو اتسم. پیامبرمز محمد صلی الله علیه و سلم عایشه آنامزگه چوالک دوان ورگت کتکنلر قدر کیچاسه اقلیدگان دوا. بر حال مسلمانلر خفه بولش ممکن بس عرب دلنه بلمیمز، لیکن بس قینده دوا قسک مسلمان برادرلرم الله قادر هر بر نسگه. قیس مسلمان قطی نظر قیس زبانده Allohdan so'rasa, albatta Alloh ijobat qiluvchi zot. Ana endi qaysi duoni o'rgatganlar? Men o'shani yozib ham qo'yaman, arab tilida ham, o'zbek tilida ham. Juda ham oson. Qiyin emas. Ey Allohim, sen af etguvchisan va af etgin. Shuning uchun meni gunohlarimni mag'firat qilgin. Mana shu duo Ibn Majah rivoyat qilganlar. Subhanalloh. Allohdan qaraylar. Allohim, sen albatta af etguvchisan va meni af etgin. Va sen af qilguvchilarni yaxshi ko'rguvchisan. Ya'ni gunohlarni kechiruvchi kim? Alloh. Subhanalloh. Qadr kechasi ming kechadan, ming oydan, ming yildan afzal kecha. Bu kechasi farishtalar tushadigan kun. Bu kechasi subhanalloh osmondagi توبه ایشگلار آچق و ایجابت بولیدگان کن و قدر کیچسه قرآن کریم نازل بولگن کیچه. سبحان الله. یعنی برخل مسلمان لرگه الله تعالیانه 99 اسم بار بیت دکم یسته. حاضر کب مسلمان برادرلرم کفر دولت ده، کملر رسیه ده، کملر ایوروپا ده، کملر امریکا ده. اوزی یشگن جویلرین بر غنیمت. Sizlarda duolaring ijobat. Ana shu yashagan joylaringda qayerda yashasalaring ham Allohni ismini olib 99 ta bitta kam 100 ta Allohim sen razzoqsan. Alloh bizga rizq bergin. Alloh sen nurliksan. Allohim nurliksan. Alloh sen eshitguvchisan. Allohim sen ko'rguvchisan. Allohim Alloh sen shifo beruvchisan. Biz kasalmiz. Kasal bo'lib qoldik. Alloh bizga o'zing shifo ber. Ana shunday. Allohim biz o'lamiz, lekin sen o'lmaysan, sen hayysan. Alloh. Mana shunaqa Alloh taoloning ismi bilan duo Allohdan so'rasak, albatta beradi. Subhanalloh musulmonlar. Juda ham g'animat kunlar. Mumkin bugun qadr kechasi, mumkin ertaga, mumkin ertadan keyin har bitta kunda biz g'animat bilishimiz kerak. Subhanalloh. Kimda uyida subhanalloh elektron soati bor. Mana qum soat. Musulmonlar, mana vaqt ketdi. Mana shu vaqtdan foydalanaylik. Bir xil musulmon birodarlarimga aytib qo'ymoqchimanki, mendan xafa bo'lmanglar. Qadr kechasini qanday o'tkazishimiz kerak? Bizda shunaqa xatolar ko'p. Bir xillar qadr kechasi karta o'ynaydi. Kimlar telefon, kimlar kino ko'radi. Vaqtni bunga o'tkazmanglar. Kimlar bor, bugun qadr kechasi yaxshi bozorlik bo'lgan, yaxshi o'tiramiz edi. Yaxshi o'tirish ziyofatlar boshqa kunga qo'yaveringlar. Boshqa kun ham ziyofat, ko'k choy ichib o'tiraverasizlar. Qo'y go'sht kafqot deb. Lekin bu kunlarda biz ibodat qilishimiz kerak. Zikr qilishimiz kerak. O'tib ketgan mu'minlarga
duo qilishimiz kerak. Kim ota-onasiga, kimda ota-onasi tirik bo'lsa, farzandlaringa, o'zlaringa duo qilinglar mana shunaqa kun. Bu ziyofatlar kinam bo'laveradi. Birqilar dasturxonlarni qo'yib qo'yadi. Qadr kechasi ertalabgacha o'tiradi. Kimlar g'ibat, bir xil qo'shtirnoq ichida. Bir xillarni bilaman, hozir masjidlar ber. Bu masjiddan borib ikkinchi masjidga boradi. Uchinchidan, to'rtinchidan vaqt ketadi. Undaqa vaqtni o'tkazmanglar. Balki meni xafa bo'larsizlar, lekin men sizlarga haqiqiy payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam va sahobalar qanday qadr kechasini kutgan aytibman. Duo qilganlar, ibodat qilgan, zikr qilgan. Subhanalloh. Mana hozir Masjidil Haramda va Masjid Nabaviy Sharifda odamlar ko'p bo'lardi. Hozir odamlar yo'q, kam yo'q. Oldingi Ramazonlarda qadr kechasida nima qiladi? Qadr kechasida. Ramazonning 20-sidan keyin 10 kunida faqat duo bo'ladi. Duo. Kechalari duo. Masjidil Haramda duo bo'ladi. Va qadr kechasi duo. Subhanalloh. Masjidil Haram shunaqa bir mo'jizali Masjidil Haramki, kimlar tavof qilardi. Hozir ham tavof bor. Tavof qilishadi, kimlar Qur'on o'qishadi, kimlar qiyamul laylda qadr kechasini duolarini kutishadi. Subhanalloh, mana shunaqa. O'shaning uchun musulmon birodarlarim, biz qayerda bo'lmasak duo qilaylik. Hech qachon eslaringdan chiqmasin. Sizlar meni haqqimga duo qilinglar va albatta men ham sizlarni haqqlaringga duo qilaman. Alloh taolo bizda yana 1442 hijriy yilga Ramazon oylariga yetkazdirsin. Amin ya robbil alamin. Alloh taolo bu balolarni va bu vabolarni ko'tarsin. Amin. Duo qilaylikki Alloh taolo qaysi musofir yurtga vatanga bora olmaydiganlarda Alloh taolo ularga yordam bersin. Tez kunlarda vatanlaringa yetib boringlar. Amin. Alloh albatta kechiruvchi, gunohlarimizni kechirsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh fi amanillah. Thank you.